Demak, menga befarq emas ekansiz. Hislaringizni boshqara olmayapsiz, shunaqami? Lazokat bilan boraman. Eshityapsanmi? Lazokat bilan. 6 million qilib berasizmi? Ha, o'zi 500 mingga 100 ming qo'shiladi. Jo, o'zingiz bilasiz. Yakub yagona qizimiz. Ikkita ukasi massaj qiladi, yurozam suda xolis. To'g'ri aytasiz. Uyga keldik, baqir chaqir, janjal, urush to'polon. Bolani ko'tardi ketdi. Namuncha bag'ir tossan. Xabar olsin, Halim xotiniku. Aloqa uzilgani yo'q. Qudalaring sendan ham yaxshi biladim bo'layotganini. Birdan ters ketmadi axir. Bo'ldi, oyi. Men yaxshi kayfiyatda ovqat yemoqchiman. Nima qilishni o'zim bilaman. Yosh bola emasman, 30 ga kirdim. Ochilib ketyapsiz. Sizga hamma soch turmaklari yarashadi, go'zalim. Bugun hammasidan ham ko'ra zo'r qil. Yana ham o'zgarishim kerak. O'zi chiroylisiz. Shundoq ham sizni xunuk qila olmayman. Qibam ko'rchi. Bir narsa so'ramoqchi edim. Bilasizmi, men juda ham qiziqaman. So'ra. So'ra, yorilib ketma yana. Yorqin Xo'ja Umarov, Ozodbek Nazarbekovga kuyov bo'lgan yigit. Shular oilada bir-birinikiga mehmon bo'lsa, qaynota kuyovdek birga o'tirarmikan? Biri katta odam, biri oddiy qo'shiqchi. Boshliq bilan oddiy ishchidek o'tirishmasmikin deyman-da. Mansab amal bo'lganda mulozamatdan boshqacha bo'ladi. Oila bu oila. Bu oddiy narsa, shuni ham bilmaysanmi? Ha, mayli. Siz Yorqin Xo'jadan bir so'rab ko'ring. Qaynotangni oldida o'zingni qanaqa qilib tutyapsan deb so'rab ko'ring. Menga qarab bo'laqo. Mayli, bu safar sen uchun so'rab beraman. O'zi odatda hamkasblarimga savol bermayman-u, mayli. Yorqin Xo'ja kursdoshim, so'rab ko'raman. Qaynotang bilan qanday munosabatdasan deb so'rayman. Xushdan ketib qolsa kerak. Esizdan chiqmasin-a, kutaman. Oy. Iltimos. Shoshyapman. Shoshmang. Samira, qizim. Iye, dadajon. O'zimni qizim meni. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Qachon keldingiz? Kelishimni kutmaganmiding deyman. Bugun kelasiz deb o'ylamagandim. Chunki hali bir oy bo'lmadi-ku. Iye, men seni tez-tez olib ketaman-ku. Ba'zida 3 haftada, ba'zida bir oyda. Hali bir oy bo'lmadi-ku. Buni qara qizim, men buni hisoblamas ekanman. Chunki meni kutmaysiz-da. Kutgan odam hisoblaydi. Nega qizim? Men ham kutaman seni. Yaxshi ko'raman-ku qizalog'im. Bu yillar ham seni sog'inganlar. Men ham sog'indim. Men ham sog'indim bu jonimni. Menichi? Sizni ham sog'indim, dadajon. Dada, olib qo'ydingizmi? Nimani? Meni olib ketishingizni. Ha, hozir ovozli xabar jo'natib qo'yamiz. Aytib qo'ying. Bo'lmasam xavotir olinglar. Ha, mayli, aytib qo'yamiz oyijoningga. Yur, ketdik qizim. Hop. Hop.
Ana kalit. Alo. Menga qarang. Siz xohlagan paytda bolani mendan so'ramasdan olib keta olmaysiz. Bolani buzmang. Ogohlantirib keyin olib keting. Baqirma menga. Sal o'zingni bosib olgin. Na saloming, na aliging bor. Baqiraman. Pismiqlarcha kelib bolani olib ketyapsiz. Senga nima farqi bor? Bor, o'sha aliging bilan to'yma-to'y yuraver. Bola bilan nima ishing bor? Bu nima deganingiz? Bilmaydi deb o'ylaysanmi? Nega men bilan ajrashganingni ham endi tushundim. O'sha kuni ham ko'rdim hammasini. Nimani aytyapsiz? Nimani ko'rdingiz? Yuraver, oz qoldi. Yerga tushishingga oz qoldi. Erta-indin qamaladi o'sha aliying. Kelasi hafta sudi. Ko'ramiz keyin kimga suyanarkansan. Bolani oldida har narsa deyaver. Xavotir olma, senga o'xshab xudbinmasman. Mashinadan tushib gaplashyapman. Men sizga xudbinlik qilib nima qildim? Har doim xudbinlik qilgansan. Xudbinliging tufayli mana Samira qizim tirik yetim bo'ldi. Bolani ertaga o'z vaqtida maktabga yetkazib keling. Tashqariga chiqib o'ylanib qoldim. Bu qanday sinoat bo'ldi? Erimasdan ko'chani berigi tarafiga o'tdim. Qani? Har keling, keling. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, qizim? Turmang. Ovora bo'lmang, deyman. Ey, bu kuyovini aytmaysan. Yana 5 ta paket ko'tarib kelibdi. Nimaga bunaqa deysiz? Ovorasi bormi? Mayli, sizlar gaplashib turaveringlar, men pastga bo'laman. Mayli, rahmat. Gulim. O'zing yaxshimisan? Ahvollaring yaxshimi? Oyi, siz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Yaxshiman. Yaxshi. Ha, uydagilar yaxshimi? Qudamlar? Yaxshi, rahmat. Dadangiz, hammasi tuzmi? Xudoga shukr. Hali tushlik ham qilmagandirsiz. Voy, yo'q. Dadangiz bo'ladi-yu, ovqatlantirmaydilarmi? Baraka topsinlar. Ha, Guli zerikmasin deb kitob o'qib berayotgandim. Indamas xonim, nimaga indamasdan qochib ketding? Hatcha qaloqcha. Agar qo'yishmasa, seni o'zim olib qochaman. Ancha o'zingga kelib qopsan. Rostami? Voy, rost opa, rost. Olib shundoq plastikimga 5 million o'tkazib berdi. Ha. Plastikimni olib ketdi. 15 daqiqaga qolmay keyin 6 million qilib qaytarib olib keldi. Firibgarlar emasmikan? Opa, qanaqa firibgar? Aytyapman-ku sizga, pulni o'z qo'lim bilan oldim deb. U opaning jiyani chet elda ekan. O'sha aytgan davlatida dollar arzon ekan. Bizdagi so'mlarni jo'natib, u yerdan dollar qilib beryapti. Bizda dollar qimmat-ku, opa. O'zi qancha qo'shib beryapti? 500 ming so'mga 100 ming qo'shib beryapti. O'zi bankomatdan pul yetsam foiz ichib olandi-ku, bular nima qo'shib berar ekan? Shuda opa, shuni aytaman-da. Aytunda gaplash, pul ishlab olaylik. O'zim ham shuni o'ylab turibman. Mayli opa, yana gaplashamiz. Xo'p, bo'pti, mayli. Menga hamshira kerak. Shunaqa birorta tanishingiz yo'qmi? Guliga qarashimmi? Ha. Surishtirib ko'raman. Oyimdan ham so'rayman.
Yosh kattaroq bo'lsa ham mayli. Yaxshi oylik beraman. Massajni ham bilish kerak. Xullas, ertalabdan kechgacha yaxshi qarash kerak. Bo'pti, oyimga aytaman. Ularning tanishlari ko'p. Tezroq topilsa, Gulini yonimga olib kelardim. Ota-onasi olib ketdi demadingizmi? Yo'q, olib kelmoqchiman. Nima qilasiz olib kelib? Ota-onasi yaxshiroq qaraydi, begona babir begonada. Siz baribir kun bo'yi nazorat qila olmasangiz. Guli ham sizga yaxshi qaradi deb ayta olmaydi-yu. Hech bo'lmasa gapiradigan bo'lganda olib keling. Uyingizga kelib pulingizni bekorga olib ketgani qoladi. Uyingizga kelib xohlagan ishini qilib yuradi, bilmaysiz. Shunaqalarda internetda videosi ham tarqagan. Keksa kampirlarga dori ber, uxlatib qo'yishar ekan. Urganlari ham bor. Yaxshi hisob kelmang. Onasini oldida yaxshi yashaydi. Unaqada har kuni qatnashimga to'g'ri keladi. Sog'inaman uni. Yuring, tezroq keta qolaylik. Hali Gulidan xabar olishim kerak. Keldim. Ushla. Yaxshimisan? Aytgancha, Malikani olib keldingmi? Borganim yo'q. Bu nima degani? Olib kelsang bo'lmaydimi? Olib kelgim kelmayapti. Janjallardan bezib ketdim. Men esa indamas qora ko'zimni olib kelaman. Men shunaqa bezman. Baribir uydan ovozi chiqib turgani yaxshi. Ha. Hozir Guli bilan gaplashish uchun borimni berardim. Uyga olib kelmoqchimisan? Ha. Kim qaraydi? Sen kun bo'yi ishda bo'lsang. Uni ovqatini berish kerak, dorisini berish kerak. O'sha zo'r parvarishni u yoqda hech kim qilmayapti. Ha. Qaynonam insult bo'lsa. Qaynotam maktabga ketadi har kun. Senikida kim qaraydi? Birorta qarovchi topaman. Oylikka. Ha. Lekin internetda bitta video ko'rgandim. Bir qarovchi ayol kasal ayolni rosa urgan. O'g'li sudga bergan uni. Videoga olgan bo'lgan. Shuning uchun do'stim, o'ylab ko'r. Guliga yaxshilik qilaman deb biror korxol bo'lib qolmasin. Aslida bilasanmi? Bu dunyoda biz uchun eng muhimi ota-ona. Ularni roziligini olish. Yaxshilab o'ylab ko'r. To'g'ri aytasan. Ketdikmi? Nima qilsam ekan? Gulini olib kelsam ekan. Olib kelmasdan bunday so'ppayib yashash qiyin. Usiz yashash qiyin. Yordam bering, Guli.
Oyga yordam bereyim. Onu şu köyge mez aldım. Gülü, ihtiyat bulayım. Ben aytarman. Ben onu nogiron qilib qo'ydim. Алло. Алло. Ассалому алейкум. Сажида Бахромовна, яхшимисиз? Ва алейкум ассалом, Назокет, тузукмисиз? Яхши. Рахмат. Озингиз яхшимисиз? Ха, рахмат. Самираны оқушлари яхшими? Самира йўқ, бугун келмади. Шуни сўраш учун сизга қўнғироқ қилаётгандим. Дадаси олиб кетганди, олиб бормадими? Йўқ, бугун Самира дарсга келмади. Ҳозир мен қўнғироқ қилайчи. Рахмат айтганингиз учун. Хўп. Nega Samirani maktabga olib bormadingiz? Qani u? Olib bora olmadim. Senga aytsammikan, aytmasammikan, yana baqirib ketasan deb indamayotgandim. Nimaga olib kelmadingiz? Nima bo'ldi? Kecha qo'shni qizlar bilan daraxtga chiqib, yiqilibdi. Oyog'i Nima? Xullas, oyog'ini sindirib olibdi. O'zi nima uchun olib ketgandingiz? Oyog'ini sindirish uchunmi? Bolani mayib qilar ekansiz-da? Epla olmasangiz nimaga olib ketasiz bolani? Oyog'ini men sindirmadim-ku, o'ylab gapiryapsanmi? Doktorga olib bordingizmi hech bo'lmasa? Olib bordim. Oyog'ini gips qildirib keldim. Samirani olib kelibering. Hozir olib bora olmayman, ishdaman. Unda hozir o'zim borib bolamni olib ketaman. O'zingizdan ko'ring. Olib ketmang dedim-a? Алло. Энди уйга келар эканмин. Менга жахл қилмаң. Улар ҳаётимда бўлмайди дегандингиз-ку. Энди уйгача кириб келяптими? Сен қыз, атай ойоғыңды сындырдың ма? Оқыласан, боқыласан, атай ойоғыңды сындырып, дадың біле ойыңды үшіраштырышке қарекет қыласан, а? Жонге тегділәрің.
telefoningiz jiringlayapti. Kim bo'ldi ekan? Alo. Nima edi? Uxlayaptilar Davron akangiz. Hozir aytaman. Davron aka. Davron aka. Samirani olib ketgani kelgan ekan oyijonisi. Bor, olib chiqib ber o'zing. Gulam, nima deyishingni yo'q qo'ymadim. Assalomu alaykum, keldingizmi? Qulflab o'tirsang bo'lmaydimi? Sizni kelishingizni bilardim. Nima olib keldingiz? Ha, o'g'irlab ketsa nima qilarding? Ko'rchi? Voy! Meva olib keldingizmi? Ha. Chiroyligini qarang. O'zim olib keldingizmi? Chiroyligini qarang. Qora marjonga o'xshaydi. Alifbe bayramida har bitta harfga she'r aytardik. U harfini she'rlari doim chiroyli bo'lardi. Xo'sh. Masalan, uzib beraymi uzum? Uzumni ekkan o'zim. Ha. Wow. Gap yo. Ilhom kutyapsizmi? Jim. Bo'lmasa ilhomingizni kutamiz. Uzib beraymi uzum? Uzumni ekkan o'zim. Nahotki ko'rmaydi ko'zing. Menga kerakdir o'zing. Qalay? Bir-birmi? Bale, Mavlono. Javobni bopladingiz. Yuvimi, yeymizmi? Mayli. Aha. Siz olmalarni olib turing. Xo'p, hozir bularni muzlatkichga qo'ying. Xo'p. Kelarding? Assalomu alaykum opa. Namuncha o'xma qilasiz? Kekir. Doktor ko'ribdi-yu opa. Xavotir olmang. Men nima qilaman opa? Men oddiy hamshira bo'lsam. Har holda meditsinadan xabaring bor. Xo'p, u bu narsa ichasanmi? Yo'q. Yaxshi, o'zi seni shundoq ham boshqa narsaga chaqiruvdim. Ali xotiniga qarash uchun hamshira qidiryapti. Men seni borishingni xohlayman. Bog'changdan baribir 1.5 million olasan. U 4 million bermoqchi. Ali Mansurovmi? Ha. Mayli opa, ayting boraman. Zilol, meni nomimdan bormaganing yaxshi. Endi singlimligingni bilmaganing yaxshi. O'zimiznikisiz deb oyligingni kamaytirish mumkin-da. Yaxshisi, o'zing e'lon bo'yicha keldim deb borasan. Xo'p. Hech narsani bilmagandek. Gaplashasanmi? Ha. Raqamini bering. Mana mana bu raqamni qo'ng'iroq qil. Hozir telefonimni olay. E'lon bo'yicha deb ayt. Ha, xo'p. Yozdingmi? Ha, bo'ldi. Yozib oldim. Qizim, hozir Ali qo'ng'iroq qildi. Kelaman dedi. Menimcha bironta muhim gapi bor shekilli. Tinchlikmi ekan? Qaydam. Kelsa bilamiz donasi. Ha, mayli. Toba. Hayot qiziq ekan-da.
İşte tuppa tuzu adam yatışımıza karay. Ya tövbe. Vasile. Sen rolini yakışı bacarı. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Bana... Gelin, gelin Ali. Uzayım ki bu. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Uzur. Assalamu aleyküm. Biz o takımadım. Hayır. Bir mağrut gelin. Ne gülüne siz gelin. Eşi göçer eken, kırıp geliverdim. Dada. Oy. Sizlerge bir muhim gapim var. Men hamshira topdim. Ham hamshira ekan. Doim gulingni nazorat qiladi. Massaj ham qiladi. Guli o'z uyimizda bo'lsa, menga ham unga ham yaxshi. Keyin men ham xotirjam bo'laman. Sizlarni ham ovora qilmayman. Bu yerim yaxshi. Lekin doim hamshira nazoratida bo'lgani yaxshi deyman. Ketasam. Endi nima ham derdim. Chehrasini qarab. Mayli, mayli. Bora qo. Ha? Yig'lamasang-chi. Aliga ham aytdingizmi? Kechki osh qilyapmiz deb? Yo'q, aytmadim. Bugun to'yim yo'q deganiga yeb keta qolsin degandim-da. Bo'lmasa aytib qo'yay, boshqa reja qilib qo'ymasin. Ayting, ayting. Ayting. Alo? Assalomu alaykum, dada, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qayerdasan, o'g'lim? Yo'ldaman, dada. Qayoqqa ketyapsan? Yo'q, kelyapman. Kelinimni olib uyga qaytayapman. Gulini olib kelyapsanmi? Ha, Gulini. Unga kim qaraydi? Hamshira qiz topdim. Dada, yo'ldaman. Borganda batafsil tushuntiraman. Xo'p, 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 xo'p. Nima dedi? Gulini olib kelyapman dedi. Miyasini yeb qo'yganmi bu bola, a? Ha, bir og'iz so'ramaydimi bizdan? Nima qiladi nogiron ayolni boqib? Qo'y indama. Nima qilsa qilsin, hayot uniki. Nega indamas ekanman? Hozir ko'radi mendan. Gapiraman. Jonimga tegib ketdi. Alo, Ali? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Ha, bolam, yo'l bo'lsin. Yo'ldaman, oyi. Hozir aytdim-ku dadamga. Nima qilyapsan? Gulini olib kelyapman uyga. Ha, nima qilasan Gulini olib kelib? Oyi. Ha, Gulini ota-onasi, o'zini oilasi qaragani yaxshi emasmi? Sen ko'chani odami bo'lsang. Guli, meni oilam. Tushuning, usiz yasholmayman. Qo'ydi. Bu qanaqa bola bo'ldi o'zi, a? O'z holiga qo'y bolani. Nima endi? O'sha kasal bilan umrini o'tkazadimi o'g'limiz? Savzin to'g'ri. To'g'ramayman. Gulini olib kelmaydi. Qo'ymayman men. Olib kelib bo'ldi. Qizim, bekor qipsan-da. Kundan kunga zahar bo'lib ketyapsanmi? O'ylamay ish qilyapsan. Shuni o'zing bilyapsanmi? Nima qilay, oyi? Yo'q, beyo'q bizni bezovta qilmayingmish. Men ham keyin gapirib tashadim. Ha, yaxshi. Endi shu yaxshi ishmi? Samirani oldi gapirdingmi? Seni yomon ko'rib qolishni o'ylamayapsanmi?
aslida o'zi oyim ekan, urush xodimiydimi? Qizim, Davronga jahl qilib, qizingni o'zingga qarshi tarbiyalayapsan. Samira ichkari deydi oyi. U xotin Samiraga ham gapirsa kerak. Shuncha Samira men bilan gaplashmay qo'yadi. O'zingiz ham bilasiz-ku. Qarab turing. Shu qilgani uchun ham men Davronni xotini bilan yarashtirmayman. Ularni ajrashtirib yuboraman. Meni sovunimga kir yuvishmabdi. Voy toba qildim. Bu nima degani, jinnimisan? Oxirgi payt juda ham o'zgarib ketyapsan-a? Faqat o'zingni o'ylaysan. Nima qilay, oyi? Men hech narsa demayapman. Ular o'zlari meni shunga majbur qilishyapti. Qizim, majbur qilsa ham aralashmagin, indamagin. Shunda boshing ham og'rimaydi. Asabiylashmaysan ham. Davron aka ataylab qildi. Meni uyiga borib, baxtli yashayotganini ko'rishimni istadi. Tushunyapsizmi? Ichimni kuydirmoqchi bo'ldi. Bo'lmasam Samirani oyog'i singanida o'zi olib kelib qo'ysa ham bo'lardi. Meni ichimni kuydirishadimi? Hali o'zim ularni shunday kuydirayki. Voy. Ehtiyot bo'l. Yaxshi menda. Uyinga xush kelding, qora ko'zim. Guli. Hozir sendan bu narsani so'rashim to'g'rimi, noto'g'rimi bilmadim. Lekin so'ramasam, yuragim g'ash bo'lib yuraveraman. Haligi avtohalokat bo'yicha tergovga borgandim. U yerda bir tergovchi seni tanishini aytdi. Seni tergov qilgan ekan. Guli, demak, tergovchi adashmagan-a? Nega tergov qilishgan? Nega bularni menga aytmagansan? Sudlanmagandirsan, ha? To'g'risini aytsam, shu savolga javob topish uchun seni tezroq olib kelishga harakat qildim. Yig'lama, gulim. Ha? Har qalay. Katta jinoyat qilmagandirsan-a? Menga qara, ish qilib, O'zbekiston ichida qilganmiding jinoyatni? Xalqaro jinoyat emasmi? Yana xavfli jinoyatchi bilan birga yashayotgan bo'lmay, a? Bo'ldi, yig'lama. Undan ko'ra, savolga tutavermasdan ovqat bering demaysanmi? Bugun Ali oshpaz sizga ilk taomini pishiradi. Bo'lmasam sen ko'zingni yumib dam inob tur, xo'p? Men ovqat pishirib kelaman. Bo'ldi, yig'lama, xo'pmi?
Hozir. Kim u? Kim? Assalomu alaykum. E'lon bo'yicha kelgandim. Va alaykum assalom. Xaliga, kiring, kiring. Marhamat. Hamshira bu qadar yosh va go'zal bo'ladi deb o'ylamagandim. Kasal kim o'zi, oyingizmi? Yo'q, shukr, oyim yaxshilar. Ayolim kasal. Kiring.